Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Reklama xizmatlari, reklamalarni olyapmiz. Uylaring bormi, tashkilot, sotiladigan mahsulotlaring bormi, moshinalar, kelishilgan narxlarda yaxshi yaxshi kontentlar qilib reklamalar qilamiz. Siz xohlagan usullarda reklamani qo'yib beramiz. Layk bosib, obuna bo'lib, reklamasi borlar, ana shu yerga nomer qoldirganmiz, nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat. 2025 yil 23 noyabr, Farg'ona moshina bozorida bugungi sotilayotgan Damaslar narxi bilan tanishib chiqamiz. Ha? 5800, 2021. Olganingiz yo'qmi hali? Hammasiga. 1800, 2021 yil Damas. Краска si qanaqa aka buni? Краска miz toza, рихтовка si bor. Medallarini qo'yib qo'ygansiz chiroyli qilib. Qanaqa bo'ladi? Генеральный оформление hammasi bo'ladi. Hamma yo'q bo'ladi. Ketdik, keyingi Damasga o'tamiz. Qancha deyapsiz? 2019 yil Damasimiz 5200 dan o'tib berishar ekan. Краска miz qanaqa, shepim, buni? Eshikda краска si bor. Aka sotadi-yu ketadi Damasni. 2023. Narx qanaqa? 6800 shu beraman. 6800 puli bor odamga jicha o'tib berar ekan, sunnatiga o'tib berishadi. 2023 yil Damas. Краска miz Toza. Краска si toza, шумка bo'lgan. Metanda, metan ballonlarda. 6000ga ham berib yuborishi mumkin balki, shitir bo'lsa. Bilib bo'lmaydi, to'g'rimi? 2020 yil, полный шумка bo'lgan, 6200 dan o'tib berishadi narxini. Bugungi Damas narxlari shunaqa ekan, 6200 ga berib yuborishar ekan. 920 ga nomer. 2010. 11, 11. 2011 yil, 4300 dan tushib berishar ekan. Краска miz toza. Пробег imiz qanaqa? 248 ming o'ziniki. 248 ming o'ziniki ekan. Qo'shnizniki ham bor. Savdoni ham mana. Akalarni oling. 2021 yil, 84 ming yurgan, qanchaga savdo bo'lyapti, aka? 5700 ga bermayapti. 5700 ga berishmayapti ekan. Qancha puli borga beryapsizlar bu Damas? Shitir qancha? 5700. 5700 ga bermayapmiz. Qo'shilsa beramiz. 5700 ga qo'shilsa berar ekan. Farg'ona moshina bozor. Ko'rasiz, mana halol. Layk bosib, obuna bo'laveramiz. Charchamang. Gazini bosing. 2018 yil Damas qancha bo'lyapti, aka? Buni 6200. 6200 dan tushib beryapsiz. Yili, пробег i qanaqa? 29 ming halol. Краска si qanaqa? Краска miz toza ekan. Bunisi qanaqa, aka? Bunisi 5800 ga o'tib beramiz. 5800, 2018 yil, 122 ming yurgan. Пробег imiz 122 ming, краска si? Mana shu kapalakni o'zida bor. Mana shu kapalakni o'zida bor ekan. Layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yili nechi buni, aka? 22, aka. 2022 yil, narxi qanaqa, aka? 6400 deb beramiz. 6400. Краска miz? Toza. Краска si toza, 6400 dan o'tib berishadi. Farg'ona moshina bozorida Damasni bugungi narxlari. Ko'raveramiz. 96 ming пробег da ekan. Rahmat. 2021 yil Damas. Пробег i qanaqa, aka? 105. 105 ming. Краска miz? Ash kapalachasida bor. Kapalayda краска si bor. Narxi qanaqa, aka? 7000 dan tushadi. 7000 dan o'tib berishadi. Farg'ona moshina bozorida 7000 ga yaxshi Damas olaman deganlarga mana. Jicha pastiga bor, sunnatiga o'tib berishadi akamiz. Nechi foiz deylar? 20 foiz deylarmi o'shanda? Yo'q, ko'p emasmi? 10 foizga kirsa kerak. 10 foizga kiradi. 10 foizli краска ekan, 2009 yil, 3900 dan o'tib beramiz deyishyapti. Пробег imiz? Пробег ini qaramabman. Пробег ini qarashmagan ekan. Layk bosib, obuna bosamiz. Keyingi safarga пробег ini ko'rib qo'yishadi akamiz. 2007 yil Damas, 800 dollar puli borga Damasni berib yuborishadi. Qolganini aka bilan narxini oyma-oy to'lashgami kelishib olaverasizlar. Пробег imiz 300 mingdan o'tgan ekan. 281 ming ekan, 300 mingdan emas ekan. 2007 yil Damas, salon holatlari yaxshi holatda, to'rtta yumshoq baloni bor. Layk bosib. Yili nechi? 2002, narxi qanaqa? 2500, a? 2100 kami bor ekan. Bu kimdan ekan? Ko'k Damasimiz. Egasi bormi buni? Yili nechi buni? 2003. Qancha deyapsiz buni? 2,5 ming so'mga mana простой Damas, 2003 yil. Bu kimdan ekan? Bunisi sizdanmi, aka? Yili nechi buni? 2006. 2006 yil Damas, narxi qanaqa, aka, buni? Narxi 2600 o'tib berildi. 2600 dan o'tib berishar ekan. Farg'ona moshina bozorida Damas narxlari. Bu kimdan ekan? Buni 3000 kam bor ekan, 2000. Bu ham 2006 ekan, 3000 kam bor, 10% краска si bor ekan. Bu kimdan ekan? 895. Yili nechi buni? 99. 99 yil, qancha degan? 2300. 2300 puli bor desa, kami sunnatiga o'tib berishadi. Farg'ona moshina bozoridamiz. Mana, yili nechi buni, aka? Narxi qanaqa? 1900 kami bor ekan, sunnatiga o'tib berishar ekan. Keyingi Damas kimdan ekan? Bu Damas sizdami, otam? Assalomu alaykum. Yili nechi buni? 99. Qancha deyapsiz? 2000 kami bor, sunnatiga o'tib berasiz, 2000 kam bor. Farg'ona moshina bozorida простой Damaslarimiz. Buni oldingmi, olmadingmi?